Kasbim olarmish, olasmas, olish, olarmasmish bizda. Nimaga yuzga beradi kasb? Pastga. Bizga yoqadiganlarni bermaydi. Sizga yoqmay qo'ysin. $100 mi? Olattalari bor-u, olattalari bor-u. Chimzi, chimzi. Oyligini 3 hafta yetmaydigan o'zini olib tashlab yopishganini ko'rdingmi? Yopishsang olibroq yopishtir, olib yopishimiz, yopishma nahoy degan. Qo'ttoqlar yashirib qo'ygan joyini qarang aytgan. Nima yashiribdi? Goliyeva. Goliyeva. Galeyeva bo'lsa kerak. Goliyeva. Galeyeva o'yindan ham boshqa edi. G'ilayeva bo'ladi. Goliyeva deb yozib qo'yibdi hammasini. Goliyeva. Yozib oling. Goliyevmisan o'zing deb. Galeyeva или Goliyeva? Layli va Majnun unga yetmagan. Farhodu Shiringa nasib qilmagan. Shoirlar qalami yozib bitmagan. O'sha buyuk baxtni sizga tilayman, sizlarga tilayman. Bale Mavlono. Bale. Nevajno, O'zbekiston ekan. Behero! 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 Telefon qilsangiz bo'lmaydimi? Telefon qilsangiz bo'lmaydimi deyman. Telefonni beribdimi? Yo'q. Bermabdimi? Ay, огнеупорный telefon ekan. Bo'ldi, shundan pishiraveraman. Ay, tez. Ana shuni olib kelasiz endi, Galina Blankani. Yaxshi, bitta telefon ishlataveradi, yirtilgan. Hali ham bo'laveradi. Qaqalib ketyapti. Uchun ishlataman.